Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatib borayotgan aziz obunachilar. Bugungi videoda sizlar bilan jo'ja boqish sirlarini o'rganamiz. Mana jo'jalarimiz ancha katta bo'lib qolishdi mana. Mana 2 oylik bo'ldi bugun. Mana 2 oylik jo'jachalarimiz mana. Mana qora shahzoda. Prosta bu xo'roz emas, makyuni qora shahzodani katta bo'lib qolgan. Mana bu ham makyun 2 oylik, ancha katta bo'lib qolgan, ko'rib turibsizlar. Vazni ham normalligini olib qolgan mana. Bular makyun, o'sha qoramiz ham makyun, qora shahzodamiz ham. Xo'rozlarimiz ham katta bo'lib qolgan, 2 oylik xo'rozchalarimiz. Uje tojlar chiqib, pastaklari mana ular ham chiqib qolgan mana. Katta-katta bo'lib qolgan. Suvlar doim bor. Jo'jalarim shunday katta bo'lgan. Sizlar ham aytgan maslahatlarni qilib boqsalaring, jo'jalaring hamma shunaqa katta bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek, har bir videolarimda, o'tgan safargi videolarimda ham jo'ja boqish sirlari haqida video qilganman. O'shani kanalimga o'tib obuna bo'lib ko'rsalaring bo'ladi mana. Mana ham kichkina makyonimiz qochib ketib qoldi. Mana. Bu yerda 10 ta xo'rozimiz bor. 3 ta makyonimiz bor mana. Xo'rozlar ancha katta-katta bo'lib qolishgan mana. 2 oylik xo'rozchamiz bular. 2 oylik. Hammasi 2 oylik bo'ldi bugun. Qo'noqqa berganmiz, o'tiribdi o'sha yerda. Endi qanday yemlar beramiz, shu tartiblarga o'tamiz. Mana yemlarga kelyapmiz. Mana shunaqa yemlarimiz bor. Buni hech qanday sotib olmaymiz. Alohida sotib olib o'zimiz tayyorlaymiz. Ichida oqshoq degan guruchdan kepak ozgina bug'doy bor. Kanalimga o'tib ko'rsalaring. Buni qanday tayyorlashni ham o'rgatganman. Mana shuni suvga aralashtirib beriladi. Ho'llab ozgina aralashtirib berib yuboramiz. Mana bunaqa bochkachalarga bug'doy solamiz mana. Bug'doy. Mana shundan ham beramiz mana. Bug'doy solamiz. Shu bug'doylardan ham berib turamiz jo'jalarga. Mana adashmaslik uchun yozib qo'yganman kalsiy. Tuxum po'chog'idan qilamiz kalsiyni. Talqon maydalagichga solib, quritilgan tuxum po'chog'ini maydalab yemiga qo'shib beramiz. Qopqoqchasida 3 ta, 4 ta, 5 ta. Qancha yem kalsiyga boy bo'lsa, jo'jalar suyagi baquvvat bo'lib tez o'sadi. Mana shunday qilib mana chaqilgan tuxum po'choqlarini mana quritishga qo'yib qo'yganmiz. Ular qurib bo'lgan o'zi. Keyin buni tekislab qilamiz. Buni talqon sogichga solib maydalaymiz. Hozir buni ham ko'rsataman. Mana shunaqa talqon aralashtirgichimiz bor. Tayyor. Xullas keyin shuni ichiga tuxum po'choqlarimizni solamiz. Tuxum po'choqlar solingandan keyin mana yaxshilab maydalaymiz. Mana shunaqa qilib maydalayveramiz. Hozir mayda holiga keladi, ko'rsataman. Mana maydalab bo'ldik. Mana shunday chiroyli holga keladi. Buni jo'ja kichkinaligida maydaroq, katta bo'lganda kattaroq qilib yesam bo'laveradi. Katta bo'lgandan keyin yeyaveradi. Agar buni qiylaring kelmasa yoki bo'lmasa baliq uni, suyak uni degan narsa sotadi. O'shani olib qilib bersa ham bo'ladi. Biroz mashaq qilib maydalab jo'jalarni yemiga qo'shib beramiz. Mana o'sha jo'jalarimiz yemini o'z joyida, suvini o'z joyida, vitaminlar berib katta qilsalaring, yemlarga kalsiylarni qo'shib o'lmay katta bo'ladi. Yaxshi qarash, yaxshi natija deganda. Hozir suvga vitamin qo'shib bermayapmiz. Havo issiq. Havo issiqda vitamin tez aynib qoladi. Bular ham havo issiqda vitaminli suvni ichgisi kelmaydi. Shunga oddiy bez vitamin toza suv qo'yib qo'yganmiz. Havo issiqda barsizlarni ham suv ichkilaring keladi-yu, bularni ham shunday toza suv ichgisi keladi vitaminsiz. Hozirda anchadan beri vitamin bermayapman. Kun isigandan beri faqat oddiy suv. Sizlar ham shunday katta qilsalaring o'lmaydi. Hozir inkubatorni ham ko'rsatib o'taman. Mana inkubatorimizga bugun 6-kun bo'layapti. Hammasi yaxshi ketyapti. Haroratlar mana namlik 53 normal holatda turibdi. Suvlari bor. Mana svetini yoqamiz. Mana tuxumlarimiz turibdi. Kanalga kirib o'tsalaring, rivojlanishini ham ko'rsatganman. Xullas kanalga obuna bo'lib, like bosib turishni unutmanglar.